Assalomu alaykum, Xorazm chorva olamini kuzatib kelatirgan yaqinlar. Bugun sizlarga egalardan arzon narxda ana bola va sog'in sig'irlar va yosh o'kitchalarni sotib qo'yildi og'amiz arzon narxda o'ptumchi og'alarimizdan. Xudo xohlasa, ko'rib kuzatib boraverasizlar. Kanalimizga bir layklarni bosib, поддержка qilib, obuna, подписка qo'shishni unutmanglar. Assalomu alaykum, og'a. Yaxshimisiz? Yaxshimi, og'a? Sog'amay yuribsizmi? Xudo xohlasa, og'a, bugun sog'in sig'ir, ana bola sig'irlarni sotib qo'yibsiz, yosh o'kitchalarni. Ajoyib to'rt mollar yelata bo'lsin deymanda. Ey, gap yo'q, og'a. Yela bo'lsin deymanda, sog'ib ajoyib mollarni chiqaramandan. Rahmat, og'a. O'zi ham местный mol o'xshaydi bu, ang. Mal местный ni yaxshi qilsiz. Ha, местный ni в общем zo'r ekan lekin. Xalta. Shuni aytaman, yelilar ham ina. Bolasi 2 yana. Bemalol ko'rib kuzatib borishlaringiz mumkin. Necha litr sutini pisatli bu, og'a? 12 litr va 10 litrdan garantiya beraman. Ha, 12 litrni полный nang. 10 litrni. Ha, 10 litrni ina pisatliga beramiz dedi. Ina og'alar. Bo'ylari ham past mol emas ekan, katta mol ekan buni. Ina og'zi orqa tomondan ko'rinishlari. Bo'ylari 1.30 1.40 atrofida ekan buni. O'kitchasi o'kitcha o'chak o'xshaydi buning. Ina o'kitchasi ham sutda do'yib emgan ina. O'kitchasini ham qaranglar, yaldirab turibdi, zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Orqa tomondan ina yelilarini qaranglar. Qara buni, og'a, bahasi necha so'm buni? 27 million demay, 26,5 million beraman masalan. 25 24 lara to'g'ri kelmaymi? Aka, 26 million bermayman men. 26,5 bo'lsa beraman. 5 million ustida bitta. Ha, 26 ga so'ralgan. 26 bo'lsa beraman buni, xudo xohlasa. Ha, 26 bo'lsa beramiz deydi ina og'alar. Layk bosib keta olsin ha buni. Ina layk, подписка bosib kelsangizlar, xudo xohlasa. Molni qiziq, mana. Mola qarang. Ha, Qara, libon ham sog'averadi bunaqa. Ina odamga urganga. Sutini ko'rishlaringiz mumkin ina og'alar. Mola qarang, yana tutalam, yelinna qarang. Elimda gap bo'lishi mumkin emas lekin buning amcaklari. Dum. Dum zo'r lekin. Bir xo'jalikni полный gullab yashnatadi ekan bu. Bo'ladi. Ikisini sotadim, guzak 20 million berlarni. He, guzakdan o'kitchasini. Agar boqib foyda aytaman degan odamlar uchun. Undan bo'ladi. Hozir men bir qism malakka inson yaxshi suti bor yegan bola chaqasi. Ey, gap yo'q, og'a. Ajoyib. Zo'r. Xudo xohlasa, endi keyingi mollarni ham, og'a, birgalikda ko'rsatib boraveramiz. Bo'ladi. Bu birinchi molimiz, ikkinchi, uchinchi mollarimiz bor. Ko'rib kuzatib boraverasizlar. Ina og'alar, navbatda ikkinchi nomerli molimiz. Xudo xohlasa, ko'rib kuzatib boraverasizlar. Qana buni, og'a? Bo'yi baslari 1.30 bor ekan buning. Bir ko'k bor. Buni do'jag'ayda bu o'jaki o'ldi buni. Ha, o'jak qachish bo'ldi oxiri, o'ldi. 13 million beraman. Hozir bir qachonni puli bu. Ha, bir qachonni puli. Bartir hozir ham turgan o'jak 12 million sotib turadi. Ravon, buning yana 5 litr suti bor buni bunday qarang. 5 litr sut ham bor buning. Ha, o'zini sog'ib ichadi. Ham ertangi kundan chiqsa ham mol bo'ladi. Yili xaltasına qara. Ravon. Bundan beter yuvoshligini qara, bu molni yuvoshligini da. Ha, yana. Yuvoshligini. Bundan Bu yosh ko'rinishlari. bo'ladi sog'adi. Bu nima qara? Buni ham yelilari kichkina emas ekan. Yo'q, yelim umuman zo'r mol deyiladi. Hali yelim men odamlar chishib qo'yman buni falon litr 5 litrdan garantiya beraman. Havo, lekin hozirgi vaqtda lekin 13 million hozir yosh qachalar berib turibdi hali. Bu qadan chiqmagan. Bu qadar qachon o'g'adi? Buni hozir to'g'ri promой sog'averasan bunda 5 litr ham xo'jalik. To'g'ri. Yana yuvosh mol ekan bu. Qip-qizil. Mollaqa zo'r ena, ko'r molni, mola qara. Ya, ajoyib yana Qachardan bu. yurishlari. Ajoyib. Gap bo'lishi mumkin emas. Qara, buni bahasi necha so'm deymiz, og'a? Bahasi 13 million so'm. 13 million qaytib kelishib beradi yeringiz bormi? Qaytib beraman, ko'p qaytaman, yo'l pulini qaytaman, to'g'ri. Ha, yo'l pul- pulini beraman. Bu mol agar o'jak yo'lmanda 20 million oldim. 20 millionlik mol edim. Bo'ldi, dastlabki pulni qaytib berasiz unda. Yo'l pulini qaytib beraman, ko'p emas hozir. Pisantliga necha ilmoq beramiz buni, og'a? Satliga shu 4-5 ga yeb ichib satli beramiz sutini. Baqsa beraveradi chatida. Ina, og'alar, yemni zo'r bersangizlar, sutni undan ham ziyod beradi deydi. To'xtam yeb zo'r. Yeb ichishlarini gap yo'q deydi. Yavarliqlar bu shaqajaq suhbat yo'q. Ava, yo'q, zo'r ko'rinib turibdi lekin. Ajoyib mol. Molligi zo'r, yelindan qarab tushaman unda. Istagan tuyoq Arakdan tushiryapman. Odamlar o'ylaydi ana. Yelilari orqa tomondan ham ko'rsataman. Dim zo'r, ey, molligi zo'r. Ya, mola gap yo'q lekin. Tushunmaydigan baratdan yo'l to'shakni olib o'tiradi. Falon so'ma buni suti bor, ina mana qarang, ina mukkak janob. Ina sog'ilib turibdi, ko'zlari esa oldinda ina. O'jak ham olaveradi, o'zi o'jak sirab turibdi. Ina. Ajoyib mol edi. Molligini Zo'r. Ya odamlarni yelini chishirib yotibman men. Normalni baqa sotaveraman. Eversa boram. Yana bog'larni qo'ydim 13 12 milliondan berdim yana bog'larni. Bir kuni yetmadi o'xshaydi, sotilib ketdi o'xshaydi ular. Bir soatning ichida sotdim. Bir soatning ichida. Yine ağalar optimcha ağalardan yine. Mollar uzoq vaqt turmaydi, tezlashib ulgurib qolamiz. Pastda telefon nomerlarini qo'yamiz, hozir sizlarga keyingi 3-molimizni ko'rsatamiz. O'kitchamiz. Yere bu tur satılmaz. Yine ağalar navbatdagi 3-molimiz o'kitcha o'jak. Duruşlarını 12 tushir, ming yonboshdan tushir, yonboshdan, yonboshdan tushirsang bir duruşlarını buni. Yine yonboshdan saqaqlarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Doğru, mana qachon Manasını sağlam mal. Arka tomondan ko'rinishlari yine. Evet, özek çişmez abi. O'kitchamizni bo'ylari 1.15 bor ekan. 1.10, 1.15 atrofida. Jallimsa, yaxshi. Yana o'kitchamizga gap bo'lishi mumkin emas. Qop-qora chiroyli svetda ekan, bu yoldirab turibdi qishga ham. Qara buni og'a, pisandligancha nima qilib beramiz buni? Onu bir hafta. Bir haftang. Bir haftada yedirip içirip göredi daha. Yemasa ichmasa qaytib beraveradi. Orada onu niye aldı satıp yerden kelip uçup taşa. Bu gap gerek miydi? Bir onu pullangandan keyin halallamas kerak. Bir onu u aldab sotib turib birovlardan molni olsa Instagramdan o't ming qoladi to'g'risi. Ana ağalar. Man shundan tushgan mana o'zim. Ko'p odamlar bir hafta yemasa ichmasa qaytib olaman deydilar kam. Bu gap kerak edi. Yedirib ichirib buna bir haftadan garantiya beraman. Ey gap yo'q og'a. Arka tomondan ko'rinishlari. Qara buni og'a, pulini necha so'm deb aytamiz? 12 million kelsan. Kelishib qaytib beradi o yeri necha so'm og'a? Bitari. Yo'l pulini qaytamiz. O'jak balini. Ha shu 12 milliondan yo'l puli qaytib berasiz. Ha, yo'l puli qaytaman. Bizning kanalda aytib kelsalar ham qaytib kelishib berasiz. Kelishib qaytib beraman. Siz подписка bosib bo'ldi. Like. Bo'ldi. Подписка. Like asosiy like. Like bo'lsa o'ta arzon mollarni chiqarib beraman aksiyada. Bo'ldi, yana ağalar. Sizlar qo'llab quvvatlab tursanglar, zo'r zo'rlarni chiqarib boraveramiz nasib etsa. Dam zo'r. Bo'lmasa ağalar pastda telefon nomerlarini qo'yamiz. Shu nomerlar og'amiz bilan bog'lanib, savdosini qilaverasizlar. Bo'lmasa sog' salomat bo'lasizlar. Manzilni aytib o'tish yoddan chiqibdi. Xorazm viloyati Shovot tuman, Cho'qli qishloq, Ogohiy mahallada. Pullar aytildi og'a.